ishlariga, bitilgan qismatiga. Ne bo'lsa, har bir inson bo'ysunib yashar ekan. Dacha. Hammaga xayrli kun, o'rtoqlar. Dacha serialining ikkinchi sezoniga qiziqayotganlar, biz ikkinchi sezonni chiqaramiz, o'rtoqlar. Faqatgina bitta sharti bor. Mana shu videomizda 100 mingta layk yig'sa, o'rtoqlar, biz Dacha serialini chiqaramiz yoki bo'lmasam bizada yana bitta variantimiz bor, o'rtoqlar. Agar u variantimizni qo'yishimizni xohlamasanglar, Dacha seriali sizlarga qiziq bo'lsa, давайте mana shu videoni xohlasanglar поделиться qilinglar, xohlasanglar stories qo'yinglar. Mana shu videoni laykini 100 mingta qilsanglar, kommentariyada portlatib tashlab "dacha" deb yozsanglar, inshaalloh, Xudo xohlasa, aktivimiz tiklanib, biz yana Dacha serialini chiqarishda davom etamiz, ikkinchi sezonni. Уже hamma narsamiz tayyor, вот ssenariylar уже tayyor, yozilgan hamma narsa. Просто так sizlar aktiv bo'lib